biz baxtni bu dunyoda his qiladigan bo'lsak, yoqimli hayotni xohlasangiz, Rasululloh yana bir hadisda aytganlar, dinda o'zingizdan yuqoriga qarang, dunyoda o'zingizdan pastiga qarang degan. Shu ham islomdagi eng bitta baxt formulalaridan bittasi, sen bularni qo'shtirmoq uchun. Sizga baxt kerakmi? Dunyoda o'zingizdan pastiga qarang. Nexia minib yurgan bo'lsangiz, Jiguli minib yurgan ham bor deish kerak. Jigulida yurgan odam ham velosipedda yurgan ham bor deish kerak. Velosipedda yurgan odam alhamdulillah kimdir piyoda yuribdi. Bo'ldi, o'sha velosiped ham sizga rohat olib kelaveradi. Piyoda yurgan odam uyda oyog'i yo'q, yurishga zor bo'lib turgan odam ham bor deish kerak. Bo'ldi, o'sha yerda topaverasiz, baxtni topaverasiz. O'shanda bir lazzatni topaverasiz. Agar dunyoda yuqoriga qarang-da, men velosipedda yuribman. Nimaga? Ana qo'shnim Spark yopdi. Sparkda yurgan odam men Sparkda yuraman. Qop-qora jentlarda yurgan o'ttag'im bo'ldi. Baxt yo'qotishni boshlaysiz.